Tushyapti, biznes klassda tushyapti. Biznes zaligacha tekinga olib kirib qo'yadi, если что. Mana uni qaranglar. 80 kilo yuk bilan. Chamadonni ko'rsang hayron qolasizlar, oshna. Ikkinchi etajda bosing, ikkinchi etajda. Ikkinchi etajda bosing, ana videozonani. Nimaga boshla? Topdingmi? Ey, красавчик imsan, muqayyim. Samarqandga 32 8 bagaj, Toshkentga 32 8 bagaj. Boshqa hech qayerga 32 8 bagaj yo'q. Samarqandga diplomatlarni qaranglar, udaradan xudo xohlasa o'rtog'im Bekzoddan o'tdi. Oshna, hammasi чётко mi? Zo'r, zo'r. Gap yo'q, xudo xohlasa. Biznes zalga kirib ketishyapti, biznes klassda tushyapti. Do'stim, omadingizni bersin, sog'lik salomatlik. Yana tekinga. Hammasi tekinga. Hammasi tekinga. Xizmatlarimiz o'rtoq nima gap? Necha yildan beri oldi berdi qilib beramiz, necha yildan beri borib kelib berasiz men orqali. 20 yildan beri. 20 yildan beri, albatta hazil. 5 yildan beri, 6 yildan beri, ha? Ya, 6 yildan o'tdi. 6 yildan o'tdi, ha? 6 yildan o'tdi. Biletlarim ishonchlimi, yo'qmi, oshna? Obunachilarga bir og'iz fikringiz. Hamma narsa ishonchli. O'zim ham har doim shu boladan o'zim olaman. Biletlarni umuman вообще hamma narsa четкий. Kirish, chiqish, kelish, ketish, kuzatib olish, kuzatib olib kelish, biznes zaligacha tekinga olib kirib qo'yadi, если что. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Hammasi zo'r. Jon, katta rahmat, xizmatlaringizga rozi bo'ling. Xuddi aytganingizdek biznes klassga joy qilib berdilar. Четкий hammasi. Hamma ishingizga omad. Cho'ntagingizga daromad. Aviakassa Saidjon номер один.